Oliy Majlis Qonunchilik palatasida siyosiy partiyalar fraksiyalarining yig'ilishlari bo'lib o'tdi. Xalq vakillari quyi palataning navbatdagi majlisi muhokamasiga qaratilayotgan qator qonun loyihalarini ko'rib chiqishdi. Qonunchilik palatasidagi Milliy tiklanish demokratik partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishida ko'rib chiqilgan dastlabki hujjat standartlashtirish to'g'risidagi qonun loyihasi bo'ldi. Hujjat bilan davlat tashkiloti va idoralarining standartlashtirish sohasidagi vakolatlari belgilanmoqda. Iqtisodiy sektorda davlat aralashuvini keskin qisqartirishga qaratilgan davlat standarti tushunchasidan voz kechilib, milliy standartga o'tish hamda xalqaro talablardan kelib chiqib, milliy standartlarni ixtiyoriy asosda qo'llash amaliyoti taklif etilmoqda. Ta'kidlangandek, bugungi kunda sohada 30 mingga yaqin standart mavjud bo'lib, ularga rioya qilish majburiy sanaladi. Yangi tahrirdagi qonun loyihasi mazkur standartlarni 18 mingdan ortig'ini majburiy tusdan ixtiyoriy tusga o'tkazadi. Bugun olib chiqilgan standartlashtirish to'g'risidagi qonunlarimiz, probatsiya to'g'risidagi qonunlar yoki muvofiqlikni baholash to'g'risidagi qonunlarimiz ayni mana shu sohadagi kamchiliklarni, muammolarni bartaraf etishni nazarda tutgan va fraksiya a'zolarimiz tomonidan ko'proq mahsulot sifatini belgilash, aholi xavfsizligini ta'minlash va bugun iqtisodiyotni rivojlantirish uchun ayniqsa mana shu standartlashni to'g'ri tashkil etish jarayoni qay darajada to'g'ri tashkil qilinganligi bu ham ish faoliyatini samaradorligini oshirish, ham iste'mol tovarlarining xavfsizligini ta'minlash, ham aholi manfaatlarini himoya qilish jarayoni bilan bevosita bog'liq bo'lishi kerak degan talab bilan chiqishdi. Sababi bugungacha mavjud bo'lgan standartlashtirish to'g'risidagi qonunda mahsulot sifati va uni aynan qaysi bir talablarga javob bera olishi va sifat talablarini buzgan tadbirkorlarga qay darajada bir qonuniy jazolar belgilanayotganligi. Bu albatta qonuniy jazo nimadan iborat bo'lish kerak. Qonun shu darajada qattiq va amal qilishi tushunarli bo'lish kerakki, shu qonunni qayta buzish uchun ehtiyoj bo'lmaslik kerak. Ya'ni qonunni buzishdan fuqaro ham va o'sha tadbirkor bo'ladimi, shu jarayonga aloqador bir fuqarolarimiz bo'ladimi, qo'rqib turish kerak. Qonunlar shu uchun qabul qilinadi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi ham ko'rib chiqildi. Yig'ilishda kun tartibiga kiritilgan boshqa qonun loyihalari ham muhokama qilinib, tegishli qarorlar qabul qilindi. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasi a'zolari ham navbatdagi yig'ilishda standartlashtirish to'g'risidagi, muvofiqlikni baholash organlarini akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risidagi, texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi, O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi hamda O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihalarini ko'rib chiqdilar. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi atroflicha muhokama qilinarkan, so'nggi yillarda aholi punktlarini ko'kalamzorlashtirish, daraxt va butalarni muhofaza qilish hamda yashil maydonlarni kengaytirish, ularni saqlab qolish borasida tizimli ishlar amalga oshirilayotgani qayd etildi. Lekin shunga qaramasdan ayrim shaxslarning o'simlik dunyosi obyektlariga tajovuzkor harakatlari, shu jumladan daraxtlarni noqonuniy kesish bilan bog'liq holatlar kuzatilmoqda va bu jamoatchilikning haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Qizg'in muhokamalardan so'ng qonun loyihasi deputatlar tomonidan qo'llab-quvvatlandi. O'zbekiston Ekologik partiyasi fraksiyasi a'zolari ham ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasini muhokama qilishdi. Hujjat bilan daraxt va butalarni, boshqa o'simliklarni va niholarni qonunga xilof ravishda keskanlik, kunda ko'v qilganlik, shikastlantirganlik, yo'q qilganlik yoki boshqa joyga ko'chirib o'tkazganlik uchun jarima miqdorlarini oshirish belgilanmoqda. Qizg'in muhokamalardan so'ng qonun loyihasini takomillashtirish yuzasidan tegishli taklif va mulohazalar bildirildi. Deputatlar mazkur qonun loyihasini konseptual jihatdan birinchi o'qishda ma'qullashdi. Fraksiya a'zolari shuningdek probatsiya to'g'risidagi qonun loyihasini ham ko'rib chiqdilar. Uni ham konseptual jihatdan birinchi o'qishda ma'qullashdi. Shuningdek, Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda fraksiya a'zolari mamlakat hayotining turli sohalarida amalga oshirilayotgan islohotlarni huquqiy jihatdan ta'minlashga qaratilgan bir qator qonun loyihalarini muhokama qildilar. Xususan, texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi qonun loyihasi deputatlar tomonidan ikkinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Ushbu hujjat yurtimizda mahsulotlar va xizmatlar umumiy xavfsizligini ta'minlash sohasidagi texnik reglamentlarni ishlab chiqish, qabul qilish, qo'llash, muvofiqligini baholash va davlat tomonidan nazorat qilish sohalaridagi munosabatlarni tartibga solishni ko'zda tutadi. Deputatlarning ta'kidlashicha, qonun loyihasining qabul qilinishi mahsulot xavfsizligini ta'minlash masalalarida iste'molchilar va davlatning manfaatlarini himoya qilishga, tashqi bozorda raqobatbardoshlikni ta'minlashga xizmat qiladi.
Endi aytish kerak, mana shu qonun loyihalarini birinchi o'qishda ko'rib chiqilayotganda deputatlar tomonidan juda ko'p e'tirozlar bildirilgandi. Standartlashtirish to'g'risidagi qonun loyihasida yuridik shaxslarga jarima sanksiyalar qo'llash masalasi kiritilgan edi. Bunda to'g'ridan-to'g'ri kamchilik aniqlanishi bilan javobgarlikka tortish masalasi, ya'ni kamchilik aniqlangandan so'ng birinchi bor ogohlantiriladi va undan keyin jarima sanksiyalar qo'llanishi mumkinligi to'g'risidagi normani kiritish talabini qo'ygan edik. Albatta bu talab e'tiborga olindi va qonun ijodkorlari tomonidan qonun loyihasiga kiritildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi Adolat Sotsial-demokratik partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishida ham bir qator qonun loyihalari muhokama qilindi. Xususan dastlab fraksiya a'zolari probatsiya to'g'risidagi qonun loyihasini ko'rib chiqdilar. Deputatlar ta'kidlaganidek, mazkur qonun loyihasining amaliyotga keng joriy etilishi inson huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlari himoya qilinishini, shaxs, jamiyat va davlat xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Probatsiya nazoratidagi shaxslarda qonunga itoatkor xulq-atvorni va jamiyatda yurish-turish qoidalariga hurmat munosabatini shakllantirish, ularni ijtimoiy moslashtirish, yangi jinoyat sodir etilishining oldini olish bo'yicha ta'sirchan samarali tizim yaratilishiga erishiladi. Yig'ilish kun tartibidan o'rin olgan texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi qonun loyihasi fraksiya a'zolari tomonidan ikkinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Yig'ilishda muhokama etilgan qonun loyihalari bo'yicha deputatlar tomonidan taklif va munosabatlar bildirildi. Kun tartibidagi masalalar yuzasidan fraksiyaning tegishli qarori qabul qilindi.